O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023 yil 11-oktyabr kungi farmoyishiga asosan joriy yilning 1-noyabr kunidan 30-noyabr kuniga qadar ichki ishlar organlarida jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi deb e'lon qilindi. Ushbu oylik davomida ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarni jangovar va o'z ixtisosligiga oid boshqa vazifalarni bajarishda zarur bo'ladigan jismoniy sifatlarni talab darajasida saqlash, maxsus vositalar, o'q otar qurollar va zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari imkoniyatlaridan mohirona foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish asosiy vazifa etib belgilangan. Jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi davomida xodimlar o'rtasida ommaviy sport tadbirlari, qo'l jangi, sambo, kurash va futbol sport turlari bo'yicha musobaqalar, saf tayyorgarligi, o'q otish hamda maxsus vositalardan foydalanish kabi maxsus taktik hamda situatsion mashg'ulotlar bo'yicha mahorat darslari o'tkazilishi nazarda tutilgan. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi barcha ichki ishlar organlari xodimlarini jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligida faol bo'lishga chorlaydi.